bo'lishgan, masalan, ularni haqqi turib ketdi. Ularga nima deysiz, so'rab ko'rish. Hozir Bitcoin o'zi kriptovalyuta deyiladi. Bitcoin kriptovalyuta. Kripto degan nima degani? Gizli degani. Yashirin, ya'ni real emas degani. Sanal, rakamli degani, ya'ni bir ma'noda. Demak, uni blockchain degan sistema bor o'zi. Blockchain sistemi. Masalan, dunyoda hozir 2 yil, 3 yil oldingi ma'lumot. 16 milliondan oshiq Bitcoin ishlab chiqarildi. Bitcoinni ishlab chiqarishlik kompyuterning ya'ni arifmetik uslubiyatiga bog'liq. Butun dunyoda siz agar Bitcoinni yasasangiz, borgan sari qiyinlashib boryapti. Birinchilari oson edi. Borgan sari qiyinlashib boryapti, chunki formula ko'payib ketdi. Bitta Bitcoin yaratilsa, butun dunyo ko'radi uni. Bizda bo'larmidi hozir? Magazinga chiqasizda, yoningizda pulingiz yo'q, un, shakar oldingizda, daftarga yozdirib qo'ydingiz. Shunaqa qishloq joylarda ham bo'lardi, mahalla anaqalarda bo'lardi. Ha? Qog'ozga yozdirib qo'yasiz. Keyin kelgan to'lab ketasiz. O'sha qog'ozga yozib qo'yish, men sizga sistemasini aytayapman. Qog'ozga yozib qo'yish uslubidan olingan. Bitcoin ishlab chiqarkansiz, siz o'sha qog'ozga tushasiz. Butun dunyo biladi sizni oldi-berdi qilish masalasingizni. Bitta odam, bitta qassob yozmaydi, butun dunyo daftariga yozadi. Siz bitta Bitcoinni bir kishiga jo'natdingiz, uni evaziga bir narsa olsangiz, sizni Bitcoiningiz falonchiga o'tganligini hamma yozadi. Endi o'ylang, 16 million odamni ichidagi 16 million formulani ko'paytirsangiz, cheksizlik chiqadi. Yangisini ishlab chiqarish shuning uchun qiyin. Bitta Bitcoin ishlab chiqarish uchun hozir kamida 10 ming, 20 ming dollarlik kompyuter yasashingiz kerak. Odamlar qiyapti buni. Podvalga kompyuterlarni, protsessorlarni qo'yib qo'yib, 24 soat ishlatishadi. Soddaroq qilib aytay, masalan, kodlik eshik. Safe. 1 dan 9 gacha bo'lgan son. Bularni ya'ni ehtimollar nazariyasi bilan, ya'ni klassik ehtimollar nazariyasi bilan yechish mumkinmi? Mumkin. Kompyuter o nazariyalarni hisoblab chiqadi. Qana hisoblaydi? 9 ta raqamni soni nechta bo'ladi? 9 ta bo'ladi. 9 ta raqamni boshidan boshlaydi. Birinchi ehtimol nima? 1111111 9 ta 1 ochilmadi. 9 ta 2 ochilmadi. 9 ta 9 ochilmadi. Ikkinchi variant. 1111111 8 ta 1 bitta 2 ochilmadi. 7'de 1, bitti 2, yani 1. 6'da 1, yani 2, koyan yani 3'de 1. Bana şunu formülesi şunu. Şunu endi, tez şekilde geçebilen kompüter koyuş gerek aldı ki. Endi bu milyardlarını hesapla çıkış gerek. Her bittesini koyup çıkış gerek. Ahir bittesini çıktı açar. Bitti ihtimal var da var da. Bu ehtimollar nazariyasi bilan Bitcoin'ni kodlashtirish, blockchain sistemasiga tiqish, ya'ni aktivlashtirish uchun mana shunaqangi formulalarni ishlab chiqaradigan kompyuterlar qo'yilgan. Hech kim nazorat qilmaydi buni. Siz ham qila olasiz uyingizda o'tirib olib. Hozir Bitcoin'ning narxi 54 ming dollarga chiqdi. O'tgan hafta, 2 hafta oldin 46 ming dollarga tushgan edi. 58 mingdan 46 mingga tushdi. 10 ming, 12 ming dollar tushib ketdi. Bu juda katta yutqizib. Qodir yana ko'tarildi. 6 ming dollarga ko'tarildi. O'yin bular hammasi. Va buni muqobili 1300 ga yaqin shunaqa kriptovalyutalar chiqarilyapti. Blockchainga aloqador o'zlarini sistemalari bor. Eng aktivi, ya'ni eng mashhuri Bitcoin. Va shar'iy jihatdan buni hozirgi kunda ulamolar nojoiz deydi. Joiz emas. Nimaga? Garantiya yo'q. Spekulativ sistemaga bog'liq. Nima degani spekulativ? Qo'lingizda hamma tovar sizni jilovingizda xohlagan paytda bitta tortib qo'yib odamlarni bunga muhtoj qilasiz. Xohlagan paytda maydonga chiqarib xohlagan narsa sota olasiz. Bitta odam va kimligi noma'lum bo'lgandan keyin bu sistema joiz emas. Shariatda joiz emas. Eng sodda varianti
siz bilan savdo qilyapman men. O'y ko'chada uchib ketayotgan chiroyli to'ti uchib ketyapti. O masalan uchun. Narxi 10 ming dollar. O'sha to'ti meniki dedim sizga. Sotdim o'shani dedim. Siz oldim dedingiz. Savdo bo'ladimi? Bo'lmaydi. Nima uchun? La tabi ma laysa indak. Qo'lingda bo'lmagan narsani sotma dedilar. Va Bitcoin sistemasi farazan deylik, kelajakda shu butun dunyoni egallasa, boshqa pullarni, boshqa mablag'larni inqirozga uchratsa, unda zaruratan majbur bo'linadi, boshqa yo'l yo'q. Shuning uchun nima qilinadi? Hozir IT texnologiya bilan shug'ullanayotgan musulmonlarga katta vazifa yuklanadi. Bitcoinga urg'u bermasdan o'sha sistemani muqobilini yaratish kerak. O'zimizkilar qilish kerak buni. Qilishyapti, butun dunyo qilyapti buni. Kutib o'tiribdi nima bo'larkin deb. Hozircha tilla, kumush, pul bu narsalar ishlab turibdi. Agar Bitcoin o'rtaga chiqsa, hammasini yondiradi, yo'qqa chiqaradi. Va joiz emas. Hozirgi kunda joiz emas. Men bilan nechtasi kelib bahs qildi? Bahs qilmoqchi bo'ldi, bittasi kelib bahs qildi. Qolgan hammasi uzoqdan nomimizni eshitib kelmay qoldi. Bittasi bilan bahs qildik, bir hafta o'tmasdan 10 ming dollarga yedi Bitcoin. Bu balon topolmayapman hozir. Nima bo'ldi? Bitcoinga pul tikkanlarga kim javob beradi? 50 ming dollardan, 58 ming dollardan 10 ta sotib olgan. Qancha bo'ladi? 580 ming. Bir haftada 46 mingga tushdi. 12 ming dollardan yutqazdi. Qancha bo'ladi? 120 ming dollar ketdi. 120 ming dollarga 30 mingdan 4 ta dom beradi, uy beradi. To'tta yetimni boshini silasa bo'ladi. Bir musulmonni puli ketdi. Men bilan rosa bahs qildi. Yo, unaqa edi, manaqa edi, sizlar orqada qolib ketgansizlar. Hali Behbudiydan gapiradimi-ye, hali Jadidchidan gapiradimi-ye, yo, menga qara. Bitcoinni men sendan yaxshi bilaman dedi. Uja gapiryapti-da. Men sendan yaxshi bilaman sistemasini. Men Bitcoin haqida suhbat qilganimda sen hali buni o'ylamagansan. Nimaga biz, ya'ni biz emas, musulmonlar umuman, musulmon ulamolar. Men o'zim ulamo demayapman, mendan so'rayapti. Men ulamolarning gapini gapirib joiz emas dedim unga. Nimaga ulamolar senga joiz qilib berish kerak? Ya chunki dunyo shunga qarab ketyapti. Yo, sen ularga xizmat qilyapsan. Endi qo'y gapni yig'ishtir dedim. Alloh uchun to'g'risini ayt dedim. Qancha pul tikkansan shunga dedim. Sen ya endi qo'yavering, men pul tikmaganman, anaqa. Xudo uchun ayt dedim. Ya qo'yavering dedi. Mana shu dedim. Sen pul tikib qo'ygansan va odamlarni pul tiktirib qo'ygansan, endi bunga orqaga qayta olmayapsan. Turklarda bir yaxshi maqol bor. Zararing nerasidan dönsang kordir deydi. Zararni qayeridan orqaga qaysang o'sha foyda deydi. Zararga chuqur ketavergan sari zarar ketaveradi. To'xta zararda bo'ldi. Qo'lni ko'tar bo'ldi degin. Tikib qo'ygan pulingni oqlash uchun bizga orqada qolgan deb tuhmat yopishdi deyapsan. Biz orqada qolmaganmiz. Qani endi men IT texnolog emasman, lekin IT texnologlardan xafaman. Nimaga qilmaysizlar shu ishlarni? Nimaga bizni o'zimizni sistemamizni ishlab chiqmaysizlar? Chunki bilimlar kam hali. Biroq qo'yib bergan narsaga iste'molchimiz. Nojoiz. Nojoiz deyveras hozirgi kunda nojoiz. Spekulyatsiya ular hammasi bismillah.